Assalomu alaykum do'stlar, mana Sergeli mashina bozoridan hafta kredit Cobalt mashinalarni ko'rsatib boshlaymiz. Bu yerda mana grafigi, buni oyma-oy tushadigan summasi, boshlang'ichi, yillik ustamasi 13% bo'ladi. Endi bemalol Navoiygami, Xorazmgami, Buxorogami, Qashqadaryogami, Surxondaryogami, O'zbekistonni barcha viloyatlariga, barcha viloyatlariga rasmiylashtirib beramiz. Avto kreditga olingan mashina oluvchining nomiga o'tadi, rasmiylashtiriladi. Hech qanaqa yerda aldanib qolish degan narsa yo'q. Yo'q, unaqa bu mana Cobalt avtomobilga qiziqadigan kilo uchun mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Oxiri 8.5 a? 8.5 degani. Probegi 2000 yurgan ekan mana. Do'stlar. Bu svet 300 dollarga keramik, laminat, disk, balon, rul, videoregistrator, magnitofon. 11 millionlik ta'mirlov, 2300 dollarlik navrat qilingan mashina. Gaplashamiz, ha? Xudo xohlasa 1300larga aylantirib. Xo'p. Assalomu alaykum do'stlar, mana Cobalt avtomobilga qiziqadigan kilo uchun mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobilimiz. Mana motor holatlari 1.5 a bular. 1.5. ABS bo'ladi. Ekonomizer. Kotipskasi yo'q bo'lmadi. Yo'q, bu yerda yo'q. 2015 dedingiz, avtomat. 4 evromi bu? 2015 yil 4 evro. 5 yil shunga qilmay, yana og'ir ekan. 10 shunga. Ha, ko'rishingiz. 10 shunga. Xo'p, avshikalar. Salon holatlari yangi jihozlar qo'yilgan. Bar, avtomat korobka. Orqa oldi aniqa kameralar qo'yilgan. Orqa tonirovka. Qo'linglar tashlangan mana chiroyli. Bu taxtani yelanasi qiziydi. Sidina mana. Yo, qiziydi mana abagrif. Sidina abagriflar bor. Oldilar qiziydi. Ana. Shunga qilingan, mana saka diskala qo'yilgan ekan. Balonni qarang kattani. Qobul taxtani bagaj holatlari. Gaz qo'yilmagan, toza. U zapaslari yangi. Tushmagan ekan. Cobalt avtomobilimiz. Nikkelga yopishtirilgan. Aka, kraskasi qanday buni? Oldi kapot. Pitnos bor, a? 123 000 yurgan. 2015, 4 euro avtomat. Nech pul deyapsiz aka buni? 8700. 10 shumga qilingan. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Kelishadigan joy bormi aka buni? Taqilgan. Oxiri 8.5 a? 8.5. Variant barter qanday bo'ladi aka? Faqat naqd. Xo'p, telefonimiz necha? 14. 14-da. Xo'p, mana. Avtomat 2015, 123 000 yurdi. 95'lik 017-35-15. Raqamiga telefon qilib bemalol akadan. Xo'p, 123 000 yurgan. Assalomu alaykum do'stlar, mana Sergeli mashina bozoridan avto kredit Cobalt mashinalarni ko'rsatib boshlaymiz. Xo'p. Avto kredit Dilshod akamiz ko'rganiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dilshod aka, avto kredit, xo'p, Cobalt mashinalari, narxlari haqida bir tushuntirib bera olasizmi bizga? Qanday bo'lyapti to'lovlar? Tushuntirib bera olaman. Mashinani tan narxi mana hozir 11800, bunisi 11700. Bu mashinani narxi 11700. Bu 11700, bunisi 11800. Yili nechaki bular? Yili 2020 yil. 2000 ikkalasi ham. Ikkalasi ham 2020. Bunisida 10000 probeg, bunisida 8000 probeg. Buni ichida registratorlari bor, chexollari bor, salonlar laminatsiya bo'lgan. Bunisi zavod holatida. Kam haydalgan, kraskalari top toza mashina. Mashinalarni o'zi asosan biz naqd pulga sotamiz. Endi xalqimiz tomonidan shunaqa iltimoslar bildirilgani uchun avtokredit, arenda deyishardi oldin. Hozir arendadan ko'ra ko'proq avtokredit rivojlanib ketdi. Nimaga desangiz, avtokreditda mashina oluvchining nomiga rasmiylashtirib beriladi, to'liq, to'liq birdan rasmiylashtirib, to'liq rasmiylashtirib beriladi oluvchining nomiga va arendadan ko'ra avtokredit arzonroq tushayotganini ham ta'kidlab o'tish zarur. To'g'ri. O'shaning uchun hozir mashinani mana ko'rib turibsizlar.
Moshina kraskalari hammasi toza. Toza. Moshinada hech qanaqa pitnosi ham yo'q, pitnosi ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Agar kimda-kim obunachilaringizdan kelib, shu mashinalarni ikkalasidan bittasida pitno topadigan bo'lsa, shu mashinani men tekinga beraman. Tekinga podarka qilaman. Podarka qilaman. To'g'risi. Keling, aka, bu narxlar haqida bir tushuntiring ham bizga. Xo'p. Mana endi avtokreditda ko'pincha telefon qilib obunachilar so'rashadi. Qancha pul to'laymiz? Oyiga qanchadan tushadi? Shu savollar bilan telefon qilishadi. O'sha telefon qilishmasdan sirasi video orqali tushunishlari uchun mana bundoq qilib qo'yamiz mashinani. Anaqani qog'ozni, bu yerda mana grafigi, buni oyma-oy tushadigan summasi, boshlang'ichi, yillik ustamasi 13% bo'ladi. Yillik 13%. Ha, yillik 13%. Ko'pchilik telefon qiladi, rostdan ham 13%mi deydi? Nima rostdan ham 13% mashina mana. Mashinani GAI'lari bilan, notariuslari bilan umumiy hisobda bank paketlari va mashinani otsenkasi, konsalting firmani obslugasi bilan umumiy hisobda 46 million 572 ming so'm bo'ladi. 46 million 572. Bu endi misol qilingan, misol qilingan mashinani narxi bilan hali kelishganda balkim bu o'zgarishi ham mumkin-da. Mana misol 46 million 572 ming bo'ladigan bo'lsa, bu yerda birinchi oy bonus ketadi. Bonus anaqaga sotib oluvchiga birinchi oy ular faqat 291 ming so'm to'laydilar. Endi o'ziga qarab, qaysi vaqtda olganlariga qarab. Keyin 35 oy davomida 3 million 657 ming so'mdan 35 oy ketadi. Mana. Birinchi oy bonus bo'lganini hisobiga 1 bo'lganiga 35 to'planadi. 35 bo'ladi. Umumiy hisobda, misol 3 million 657 mingdan 3 yil to'ladilar. 3 yil to'ladi. Umumiy hisobda mana men bu pulni qilib beryaptilar. 3 yilda bu pulni qilib beryapti. Lekin agar mabodo mashinani olib, misol 3 yilda emas, misol 12 oyda. 1 yilda. 1 yilda yopardim desalar, 12 oygacha bo'lgan kredit foizini to'laydilar. Shunda bu summa kamayadi. Kamayadi. Ancha-muncha kamayadi. Xo'p, boshida qancha to'lov qilish kerak ekan? Boshida misol 20% misol umumiy hisob bilan GAI rasmiylashtirish hisoblari bilan 46 million 572 ming bo'ladi. Mashinani o'zini o'sha bank paketi bilan hisoblaganda 23 million 160 ming shunday. Shunaqa bo'ladi. Bu yerda endi misol kelib, misol keltirilgan. Ha, misol keltirilgan obunachini tushunish uchun ko'p. Telefon qilishsa, podobni tushunadi. Ha, shunaqa. Boshida qancha ko'proq to'lasa, boshida qancha ko'proq to'lasa, mana men 3 million 657 mingdan emasdi, balkim 3 milliondan, balkim 2.5 milliondan. Keyin yana bir narsani eslatib qo'yishim kerak. Ko'pincha obunachilar telefon qilishyapti. Anaqa viloyatlarga ham berasizlarmi? Ko'pincha Qashqadaryodan telefon qilishadi obunachilarimiz. Xorazmdan so'rashadi. Shularga biz imkon qilib bera olmayapti-dik. Shunday. Sotishga. Hozir ana imkon bor. Endi imkon bor. Endi imkon bor. Endi bemalol Navoiygami, Xorazmga ham, Buxoroga ham, Qashqadaryoga ham, Surxondaryoga ham, O'zbekistonni barcha viloyatlariga, barcha viloyatlariga rasmiylashtirib beramiz mashinani. Mashina yana bir bor qaytarib o'taman. Avtokreditga olingan mashina oluvchining nomiga o'tadi, rasmiylashtiriladi. Hech qanaqa yerda aldanib qolish degan narsa yo'q. Yo'q, unaqa bu avtolizing emas. Shunday. Avtolizingni men yomonlamoqchi emasman-ku, lekin bu avtolizing emas, bu avtokredit. Avtokredit. Bu oluvchining nomiga o'tib ketadi. Qanaqa mashinalar bor sizlarda? Faqat Cobalt. Bizlarda faqat Cobalt bor. Faqat Cobalt, avtomat Cobalt. Mexanikalari ham bo'lamiz. Mexanikalarini ham qarab beramiz. Mexanikalarini? Mexanikalarini ham qarab beramiz. Raqamim, telefon nomeringiz 94lik. 94lik. 643. 643. 71. 71. 71. 71. Mana avtokredit. Bemalol telefon qilib, mashinaga kredit, avtokreditga Cobalt olmoqchi bo'lgan akalarchi mana Dilshod akaga telefon qilib, bemalol Cobalt avtomobillardan qilib beradi. Xo'p, do'stlar, mana Cobalt avtomobiliga qiziqqan akalar uchun mana yana Cobalt avtomobili 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Cobalt avtomobilini ko'rsatamiz, fotoholatlar mana. Do'stlarga ovozlar. Hech qayerda hech qanaqa boshqacha ovozlar yo'q. Xo'p. Balon holatlari mana. Ko'rishingiz mumkin. Salon holatlari. Apshikalar. Xo'p.
Yani sen işte tuttun ona. Yani sen rüzgarımız, o sana holatları. Rabigi nol, ya tizliğin. Rabigi ili 2000 yürgen ki bana. Üçle. Aslamat karok ki bana. Yani sen ile bu sana holatları. Bu bana orta ıldızlarını kamera. Şilamız. Bu. Baka yalan içeyim. Kobalt avtomobili mana ko'rishingiz mumkin. Kobalt. LTZ. Kobalt. Aka? 2008 yil 52000 probeg. 52000 probeg. Nechinchi pozitsiya bu? 4-chi pozitsiya. 4-chi pozitsiya. 52000 probeg. Kraskalar toza. Kraskasi doholis toza. Vektovka, vektovka hech narsasi yo'q. Motor, xadovoy hammasi chotki. Takolni. Narxini qancha deyapsiz buni? Narxini 10300 so'rayman, kelishtirib beraman. 10300 kelishtirib berasiz. 10000 variant barter qanday? Cheriz bank bera olaman, variant arendaga yo'q. Shu. Cheriz bank bera olasiz-a? Cheriz bank. Xo'p, telefon nomeringiz? 98. 98 lik. 368. 368. 30. 30. 08. 308. Mana akaga telefon qilib, bora qilishingiz. Xo'p, 10300 xudo xolisi pulni kelishtirib beradilar. Agar Cheriz bank orqali to'lamoqchi bo'lgan keluvchi ham akamiz variant qilib beradi. Telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin. Kobalt so'ragan kelamiz uchun mana yana 2019 yilda ishlab chiqarilgan Kobalt avtomobillaridan. Kobalt avtomobilimiz motor holatlari. Kobalt avtomobili 2019 yil 4-chi pozitsiyada. Xo'p, balon holatlari. Balon holatlari yangi, faqat qoraytirilmagan. Xo'p, salon holatlarini ko'rsatamiz. Salon holatlari. Xo'p, mana bunaqa Kobalt nikeli yopishtirilgan sedan avtomat korobka. Mashinamiz salon holatlari, orqa tonirovka. Xo'p, mana bunaqa poliglar tashlangan. Aka bagaj ochib yuborasizmi? Kobalt avtomobilimiz shumka qilingan polnusda. Faqat kruговой shumka qilingan ekan. Kobalt avtomobil nomiga nikeli yopishtirilgan Kobalt LTZ. Xo'p, mana Kobalt avtomobil bagaj holatlari shumka qilingan. Ko'rishingiz mumkin mana. Bu bagaj holatlari gaz o'rnatilmagan. Zapas balonlari yangi. Bu 2019 yil. 4-chi pozitsiya. Narxi 10300 deyapti. Aka, narxi 10300 mi qani? Mashinamiz 10.5 deyapti. Xudo xolisa 10000 10.5 larga kelishtirib beradi. Xo'p, kraskalar qanday aka buni? Kraskasi top-toza. Bo'lishi 10.5000. Bir ikki sumchi berasizmi yo'q? Gaplashamiz. Gaplashamiz-a. Xudo xolisa 10300 larga aylantirib. Xo'p. Variant barter qanday bo'ladi aka o'tomoni? Endi ham gaplashamiz. Uni ham gaplashamiz. Faqat telefon nomeringiz? 90 lik. 983. 88. 66. Mana aka telefon qilib bemalol. 2019 yil ishlab chiqarilgan Kobalt 4-chi pozitsiya. 10500. Xudo xolisa telefon qilsangiz, variant barter hammasini kelishtirib beradi akamiz. Kobaltga qiziqqan akalar uchun mana bordovi rangdagi 2020-21 yilda ishlab chiqarilgan Kobalt avtomobilimiz. Kobalt avtomobil 4-chi pozitsiya. Motor holatlarini ko'rishingiz mumkin mana. Balon holatlari. Balon holatlari yangi. Salon holatlari. Pol tonirovka o'rilganmi aka bunga? Pol tonirovka qilingan salon holatlari, chexollar, shinalar. Tonirovka. Old orqa zadnik kamera, avtomat korobka. Pioner magnitofonlar zo'ridan qo'yilgan ekan. Poliklar qo'yilgan. Bordovi rangdagi Kobalt avtomobilimiz. Aka, mashinaga nima qilingan dedingiz? 2020 full avtomat.
2020 full avtomat. Abagrev, GPS hammasi bor. Model svet 300 dollarga keramika, laminat, diske, balon, rul, videoregistrator, magnitofon. 11 millionlik tanlov. 2300 dollarlik navrot qilingan mashina. Oyi. Ravon, ya'ni Euro brenddagi Cobalt avtomobilimiz. Mana E4. Kraskalar top-toza bo'lsa kerak, bu hali 20. Probegi qancha? 13 mingmidi? 13 ming probeg. Salondan chiqqan, navorat qilingan, bozorga kelingan mashina. Narxini nech bildiyapsiz? 11600 beraveramiz. 11600 da. Variant barter. Qanday? Faqat na. Telefon nomeringiz? 98-lik. 98-lik. 3-7. 3-7. 01. 01. 99. Mana Cobalt-ni jinni Cobalt haqiqatan ishqozlari uchun mana Cobalt avtomobilimiz 2020-21 yil ishlab chiqarilgan 13 ming probeg. Polni mashina navorat qilingan. Vaxshi holati chotki. Aka telefonga bemalol kelishib